Assalomu alaykum onajonlar, xolajonlar, bizani doimiy kuzatadigan opa-singillarimiz, o'rtoqjonlar. Endigi sizlarga tavsiya etib ko'rsatadigan ko'ylagimni bitta qarab qo'yinglar. Shtapl ko'pridan tikilgan mana shunaqa asal ko'ylaklarimiz keldi. Skromnenki eteklarida qo'sh eteklari bor va oldilarida skromniy shunaqa toshchalaridan iborat ko'ylagimiz. Opajonlar, ko'ryapsizlar, ushbu ko'ylagimizni mana shunaqa chiroyli rasvetkalardan iborat. Hozirgi ayni yo'l to'g'riligiga kiyib ketaman deb, mana qaranglar, qo'llari ham shunaqa neobычный yo'l to'g'riligiga kiyib ketadigan asal ko'ylagimiz. Opajonlar, ushbu ko'ylagimizni shunaqa 4 xil rasvetkada tikdik mana. Hammalarga yoqib ketaveradigan, ishoninglar, hammalarga yarashadigan fason. 4 ta rangda tikdik. Narxi 200 mingdan, razmeri 48 dan 60 gacha keladi. Endi pastatkani mana ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli turadigan asal ko'ylagimiz. Opajonlar, bemalol kelib do'konimizdan 200 mingdan 48 dan 60 gacha xarid qilsanglar bo'ladi.